Qancha chiqyapti oyiga o'rta? 15 kunga 50 ming, 60 ming olaman. Xudo har qilganning bandasi bor etolmanas. 6 kun ishlaganman, 25 ming chiqqan. Ana 6 kun ishlagan 25 ming. Kimdir 40 ming olgan, kimdir 35 ming. Xo'sh, biroq sizga qancha ziyoddan tushganda? 1 kunga 4 mingdan ziyoddan tushgan. 40 ming bo'lsa 8 kunga bo'linadi. 8 kunga 40 ming, 80 mingdan 100 minggacha oylik olaman. Aha. Shu sizlarni videolar orqali kelgandim o'zi bu yerga 5 oy. 40 ming 50 ming chiqyapti. 40 ming 50 ming chiqyapti. Oyiga ham yoki 15 kunga ham? 15 kunga. Er xotiniga. Ha, er xotin. Agar ikkalaringiz oyiga hisoblasak 120. 120 chiqadi. 120 chiqadi. Ya, oyiga qancha jo'natyapsiz Toshkentga? Shundan gapiring. Assalomu alaykum qorako'zlarim, yaxshimisizlar? Esinglarda bo'lsa, o'tgan yili bitta video chiqargandik. Hozir men bir qisqacha qo'yib o'tib ketaman. Bilganing bandasi xor etolmas. Xudo har qilganning bandasi bor etolmanas. 15 kunga 7 kun ishladim, 34 ming. 7 kun ishlaganman, 25 ming chiqqan. Biroq sizga qancha ziyoddan tushganda? 1 kunga 4 mingdan ziyoddan tushgan. 40 ming bo'lsa 8 kunga bo'linadi. 8 kunga 40 ming. O'sha skladdan biror marta menga shu paytgacha jalba bo'lgani yo'q, xudoga shukur. Hozir mana aka-ukalarimiz, opa-singillarimizning gapini eshitasizlar. Kim qancha oylik olyapti, qayerda ishlayapti, nima ish qilyapti, qanchadan buyon ishlayapti, hamma informatsiyani berib o'tamiz. Bu yoqqa yana ishchilar kerak ekan. Agarda sizlarga aka-ukalarimizning gapi ichkariga kirib ko'rsatamiz hozir yotadigan joylarini. Qulayliklarni hammasini tushuntiramiz. Ma'qul bo'lsa, ekrandagi nomerga telefon qilib, kelib ishlayversalaringiz bo'ladi. Endi esa hammadan bitta-bitta salom alik qilib so'rashni boshlaymiz. Qayerdansiz? Qoraqalpog'dan. Qanchadan buyon ishlayapsiz? 1 yildan oshdi. Har oy oylikni olyapsizmi yo'qmi? Ha, oylik olyapsiz, yaxshi. Qoraqalpog'istonliklarga salom aytib qo'ying. Qoraqalpog'istonga salom. Qancha chiqyapti oyiga o'rtacha? 15 kunga 50 ming, 60 ming olaman. 15 kunga 50 ming, 60 ming olasiz. Mana o'zlaringdan eshitsiz-a. Brat, assalomu alaykum. Siz qayerdan? Namangan viloyati. 23 yoshda. 23 yoshda. Uylanmagansiz-a? Yo'q. Xudo xolasi to'y qachon? To'y kelasi yilga. Kelasi yilga. Inshaalloh yetkazsin, bizlarga ham yetkazsin. Yangi kelgan. Yangi kelgansiz. Qancha bo'lib kelganingizga? Shu bir haftalar. Qanday ruschani bilasizmi, yo'qmi? Yo'q, unchalikman. Ruschani bilmasa ham kelaversa bo'ladi. Bo'ladi. O'rgatyapti. Brat, siz qayerdan? Namangandan. Namangandan qayerdan? O'zidan. Yoshingiz nechida? Yoshim 29-da. Oylik olyapsizmi, olmayapsizmi? Qancha bo'ldi kelganingizga? 7 oy bo'ldi. 7 oydan buyon ishlayapsiz. Kim orqali kelgansiz bu yoqqa? Ukam orqali. Ukangiz orqali. Ukangiz ham ishlayaptimi shu yerda? Gap yo'q, mayli, charchamang. 80 mingdan 100 minggacha oylik olaman. Aha. Shu sizlarni videolar orqali kelgandim o'zi bu yerga 5 oy oldim. Yo'q-e? Mana video orqali. Mana video orqali. Mana video orqali kelib, mana birga turib ketdi. Gap yo'q, brat. Qayerdan siz? Andijondan. Andijondan qayerdan? Marhamatdan. Marhamatdagi salom aytib qo'ying. Marhamatlar, salom, anjonlarga hammasiga salom. Mana gap yo'q, brat. Ishlaysizlar, oyliklar beriladi vaqtida. Ishga javob, puliga javob beradi. Qancha oylik olyapsiz oyiga? Oyiga 70-80 ming. 70-80 chiqyapti. Siz qayerdan ekan, salom? Qoraqalpog'dan. Qoraqalpog'istondan. Olyapsiz, 15 kunga 50 ming, 60 ming shunday chiqyapti. 15 kunga 50, 60 chiqyapti. Endi bir oyda 120, 100 chiqyapti sredni. Shunaqa bo'ladi. Shunday. Gap yo'q. Sizchi, brat, assalomu alaykum. Siz qayerdan? Namangan. Namangandan. Sizga qancha oylik chiqyapti? Biz yaqinda kelganmiz, aka. Ha, siz yaqinda kelganmiz. Ha, endi ko'ryapmiz, endi akalaridan ko'rib, eshitib, sezib shu yerda. Akalar olyapti xullas oylikni. Ha, endi olganlarni ko'ryapmiz. Aka, siz qayerdan? Jizzaxdan. Jizzaxdan. Kelganingizga qancha bo'ldi bu yoqqa? 8 oy bo'ldi. 8 oy bo'ldi. Zadishka oylikdan kidalar unaqa narsa bo'ldimi, bo'lmadimi? Narsa bo'lmagan. Aka-ukalarimizga taklif qilsa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Kelish kerak, ishlash kerak. Ishlash kerak. Qancha chiqyapti o'rtacha oyiga? 50 ming, 60 ming. 50 ming, 60 ming chiqyapti. A nimaga bular 15 kunga 60 ming, 50 ming oldim deyapti ba'zilari? Olayotgan pulini aytyapti hammasi. Endi nima, tushib qolgan albomga qarab turib bo'ladi-da. Albom, shu biz podbolda ishlaymiz albomda. Gap yo'q, rahmat sizga, aka. Qancha chiqyapti dedingiz? Shu 40 ming, 50 ming chiqyapti. 40 ming, 50 ming chiqyapti. Oyiga ham yoki 15 kunga ham? 15 kunga. 15 kunga. 40-50 bo'lsa endi 80-90 chiqarganda oyiga. Shunaqa. Mayli, charchamang, ishlagan omad. Sizchi, brat? Assalomu alaykum. 100 mingdan oyiga. Oyiga 100 chiqyapti. 100 ming. 100 do'ryapsiz. Uyga jo'natish qancha ketyapti endi shu 100 mayda-chuyda xarajatlardan tashqari? Xarajat har xil. 800-900 ketyapti har oy. Mayli, qaddingiz do'ring, soqqani bo'lsang. Assalomu alaykum. Sizdan yana charchamayapsizmi aka? Yoshingiz nechida? 62 yoshda. 62 yoshda. Mana 62 yoshli akamiz ham borlar. Qanchadan buyon ishlayapsiz bu yerda? 3 oy bo'ldi. 3 oy bo'ldi. Oylik oldingizmi yo'qmi? To'g'risini ayting. Oylik oldim. Olyapsiz oylik. Oylik olyapman. Xo'p. Mana aka-ukalarimiz ko'rib turibdi. Bizda ko'pchilik kuzatadi-da, kommentariyaga yozadi.
алда ятсан. Йо. Ойлик бермайды, кидала қылады деді складта. Йо. Сіз складта неме іш қыласыз? Чүгі. Сіз грузчиксіз. Грузчик. Қанча ойлик ойлай апсыз? 20-60 ішлейміз. 15 күнде 60-55 мың ойлай апсыз. Бітті өзіз. Ер-хатын. А, ер-хатын. Агар икколарыңыз ойге хисобласак, 120. 120 чыга. 120 чыга. Aka ukalarimizga taklif qilsa bo'ladi xullas. Bemalol ishga kelaver. Ko'ngil to'q qilib. Ko'ngil to'q. Mana siz aldamasangiz kerak, yoshlar ulug' inson. Yo'q. Aka sizchi, assalomu alaykum. Qayerdan? Toshkentdan. Toshkentdan qayerdan? Qibraydan. Qibraydan. Xo'sh, toshkentliklarga ham salom aytib qo'ying. Bitta toshkentlik shuncha odamning ichidan. Toshkentliklarga salom. Xo'sh, siz qanchadan beri ishlaysiz bu yerda? 8 oydan beri. 8 oydan beri. Oylik olyapsizmi yoki yo'qmi konkret? Olyapmiz. Qancha chiqyapti? Shu 15 kunga 50-60 ming. 50-60 ming chiqyapti. Aka-ukalarimizning gapini eshitdinglar. Hozir endi ish haqida to'liq ma'lumot beramiz. Ish qayerda, nechta ishchi kerak bularga, yotoq joylarini, dokumentlarini tushuntiramiz ichkariga kirib. Endi akalarimizni ham ushlab o'tirmaylik. Marshrutni bitta ko'rsating. Marshrut. Marshrutni ko'rsating. Bu yerda hozir avtobusi kelgan bularni ishxonasiga tekin oborib keladi. Hozir bularni kuttirib qo'ysak, bu yoqqa video olamiz deb kechga qolishi mumkin. Endi bularga ishga qarab ketaveradi. Endi biz ichkariga qarab kiramiz. Qani ketdik. Xo'sh, mana endi hozir yotoqxonaga ichkariga kiramiz. Bu yer dacha hisoblanadimi endi? Shunday. Dachaxon, dachada endi xonalari bor. Suhrob aka, sizga endi nechta ishchi kerak? Qanaqa ishga odam kerak? Qanchadan oylik berasiz? Registratsiya, dokument, shtochok, tushuntirsangiz bitta-bitta. Xonalarni ko'rsatib. Hammaga assalomu alaykum. Nu, bizaga 100 ta bo'lsa 100 ta, 200 ta bo'lsa 200 ta sonni farqi yo'q. Объект juda ko'p. Hozir 200 tagacha odam qabul qilasiz. No, конечно. No, не только bitta объектni, qolgan объектlar ham bor. No, bu yotoq joy yigitlarga deydi, qizlarga deydi, sementniga deydi. Uni yoshini, ishini farqi yo'q. Pus sementni bo'lsin, pus qizlar bo'lsin, pus bolalar bo'lsin. Operator bitta ko'rsatib o'tkazing, kishi gapiraveradi. No, yoshini nima farqi yo'q. Addini joylarini qilib beramiz, sharoitlarini beramiz. Da, bu sementni komida. No, ikkita sementni turadi. Ikkita erkak, ikkita ayol. Stavkaga ishlarimiz bor. 2,5 ming so'mdan guruchchiklardagi 3200 gacha. Zilkaga, как бы paštubka и объёмга tesa bo'la. 4,5 ming so'm 7 mingga kunlik tushirsa bo'la. Bo'la normal oylik olyapti. Qanchadan tushirsa bo'ladi? 4,5 ming 7 minggacha kunlik zilkaga tushirsa bo'la. Zilkaga. Stavkali ishlaringiz guruchchiklar 2,5 ming 3200. 2,5 ming 3200 gacha. Ayollarda ham ishi как бы undan og'ir ish emas. Endi hozir guruchchiklarga 3200 dan bo'lsa oyiga qancha bo'ladi? 96 mingmi? Shunday. Tushunarli. Agar 2,5 minglik ishga ishlab qolsa guruchchilikka 75 ming chiqadi. Ну, endi kimdirlar aytadi, ну, bizlar bunusiga ishlaydi deydi, kimdir aytadi. Endi odam zotni o'zining jilonasiga, ishchilar jilonasiga qarab. Ishini ko'pligiga, kamligiga qarab joyiga qo'yasiz, shunga qarab oylik oladi. Shunday. Zilkaga qanchadan qanchagacha tushiryapti endi o'zimiznikilar? 4,5 ming, 7 ming, sminasiga tushiryapti bu. Средний mana misol uchun ko'p ham emas, kam ham emas oyiga qancha topyapti? Standart oylik 70 ming, 15 kunga. Hozir bu yerda ba'zilar aytdi-da, aka-ukalarimizni men dedi 15 kunga 60 ming olaman deyapti. Ba'zi bir oyga 60 ming olaman deyapti. Buni qanday tushunish kerak? No, qanday misol ishga kelgan odam bu? Ishga kelmagan odam bu. Misol biz shuncha yildan yuribmiz, ish uchun kelganmiz, oilachi bolachi ham boqamiz kelgan. Kimdirlar prosta tak kun bo'l, kun o'tdi, qonim to'ydi, всё. No, mehnatiga qarab turib olib chiqadi. Mehnatiga qarab kim qanday ishlasa, xuddi o'shunday oylik oladi. Mana hurmatli do'stlar, eshitib turibsizlar, o'sha yoqqa ham eshitdingizlar, 15 kunga 60 ming olaman deganlar ham bor. 55 ming olaman deganlar ham bor, i bir oyga 60 ming olaman deganlar ham bor. Biz buni oshirtirib, ko'pirtirib, tushirib, o'zimizdan qo'yib aytmaymiz. Yo'q, o'zingizlarga bog'liq. Mana bu dushimiz, bemalol qarab. Mana bu dush, bu yog'i, bu yog'i, mana ikkita tualet. Tualetlargacha dash ochib ko'rsatamiz, shuni erta kelgandan keyin gapirib muammo qilmasin aka-ukalarimiz deb, yoqmayam qolsa keyin gap-so'z bo'ladi deb. Endi esa kuxniga qarab ketdik. Qo'y, Suhrob aka, mana aka-ukalarimizning fikrlarini ko'rsatdik. Tomoshabin aka-ukalarimizga ishlayotganlarini tushuntirdik. Yotayotgan joylarni ko'rsatdik. Mana kuxna, tualet informatsiyalarni berdik. Ish Pod Moskva qayerda? Gorod Pushkinida skladda sizga guruchchiklar, podborchiklar kerak. Da. Hurmatli do'stlar, ekrandagi nomerlarga telefon qilasizlar, tushunmay qolgan joylaringiz bo'lsa, tushuntirishadi. Xudoga shukr, o'tgan yili mana 1,5 yil bo'ladi. Bularni firmasini reklama qilgandim men. Biror kishi jalva qilgani yo'q. Suhrob aka, sizga ham rahmat. Shuncha aka-ukalarimizni xizmatini qilib, pullarni o'z vaqtida berib kelayotganlaringiz uchun
Bu paketçe cevap bulmaya bundan keyin ham bilmasam. İnşallah gene işte bundan keyin. Endi akokalarimizga gapingiz bo'lsa aytib o'ting. Ну, кейля, шлейля, курила. Ну, сам как бы пулюдам мы вспоминаем. Самое главное, как правильно будешь шлешкире, правильно будешь, но пулюлешкире, ойлана бокшкире и все. Оген на сам вам. Чума, оген, джоляр, бусе, бей, малол, мана, экран до кюр, турген, ракам, да, телефон, класле, бей, малол, кунгл, хотер, джам, клип, кире, разле. Видео, битта, лайк, босс, поинг, албата, канал, гобуна, булин. Бзе, факт, фойдали, контент, лабула, худо, холаза, хорекоз, ларам. Кейн бу видеону албатта поделиться қилиб, қариндош, хештоварларга, ошно оғайнига, иш қидириб юрган акокаларимизга ташлаб қойсаларингиз, савоб бўлади, келиб мана бу ерга ишлаб оиласини боқса. Савобга қолган бўласизлар. Хулас, видеомиз шу билан ўз ниҳоясига етди. Кейинги видеоларда кўришгунча саломат бўлинглар, ўзингизларни асранглар. Кўп гапиргандан тилимам тутилиб кетади. Ишлага омад.